Bo'ldi. Mingga sotmaymiz-u. Bitta madigar puli chiqib qolsa sotamiz. To'g'ri aytish kerak. Gap yo'q aka. Qizni olishaveradi. Uchalasini 1.18 dan beraveramiz. Xudo xolasa haligi qarang, pashti bir xil. Aha. 11 10 santim emas, bir 7 santim unaqa emas. 500 mingga 1 million emas. 19 18 emas. Hop. 17 million 800 dan berishyapti, telefon qilishimiz. 17 million 800 dan beraveramiz. Uchalasi bir joyga 17 million 800 dan kami bor, chiroyli Kami qilib. bor. 50 ming o'tib beraman, telefon qilsa 100 ming o'tib beraman emas. Chiroyli kamini qilib beraman. Tanlab olsa o'sha narxga yetkazib beramiz. O'sha Rossiyadan olib kelyapti. Kichkinasi endi 18 dan 20 gacha deyapti, biri 10 liqda, 22, 23 deyapti. Buni biz baland qo'ymaymiz. Qarang, buni egasi u ko'proq oldin 20 million olgan mol deb qasam ichib berdi. Biz 20 million olgan bo'lsa chichi o'tib berdi. Biz o'sha 20 milliondan deymiz, telefon qilsa o'tib ham beraman. Bo'laveradimi? Bo'laveradi aka, barakasini bersin aka. 20 million. YouTube ishqibozlari mana bunday boquvga tayyor semental gibrid variantlarimiz xudo xolasa bugun sotuvda bo'ladi. Biz Avazbek akamizni mol firmalariga kelganmiz. Bu yerda to'rbosh buqalarimiz bor. Bu tarafda yana pul yengil variantlarda o'zimizning местный buqalardan bor xudo xolasa. Videoni oxirigacha ko'rib tursalaring to'liq qilib bo'ladi. Video obzorlarini qilib beramiz akalar. Buni yemoq ichmoqlarni, dastlabki xizmatlarini to'liq qilib Avazbek akamiz o'zlari to'liq qilib yoritib beradilar. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar qishlog'i Saroy mahallasiga kelganmiz akalar. Bizni to'liq qilib bizni videolarimizni kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldirib tursinlar. Biz videolarimiz, obzorlarimizni boshladik. Avazbek akamiz o'zlari to'liq qilib yoritib beradilar akalar. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Obunachilar, sizlarga abdushi salom. Laykni bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa obunalar kanaliga. Arzon, puli yengil, yemga tayyorlari, bunaqa zotli ham bor. Bunaqa hozir ko'rsatamiz. Aha. Paltarashga tog' dumonlari ham borda. Endi Qirg'iziston demaymiz. Aha. Qirg'iziston tomondan kelgan tog' dumonlari. Hop, bu yer ko'rsatdingizmi? Ha, ko'rsatdim aka, Shu bir bu yoqdan qator ko'rsataveramiz. boshlaylik. Mana. Bitta ko'rsatib qo'yganlarni ham haligi kimgadir qanaqadir mol qidirishayotgan bo'lsa, endi to'g'risi. Aha. Kimdir simetar qidirar, kimdir o'zimizda qarang, qora panteralar bor. Uzmay yuravering. Bo'ldi aka. Haligi Videomiz qiziqroq bo'ladi aka. Kuzatib turishadi-da. Mana ikkita gibridi bor. Burada ikkita gibridimiz bor ekan, mana qarang. Hammasi o'zgacha narsa, o'zgacha go'zal narsalar, paltarashka variantlari. Olib borib yemga tashaverasizlar aka. Oyoqlarini ko'rsatib qo'ying. Baquvvat, yo'g'on yo'g'on, iligi to'la. Baquvvat. Xudo xohlasa, chit-chit yeb turgan. Yelkalari Unaqa oyoqlari mana X emas. Yo'q, X shunday. holati emas, qarang. Mana. To'g'ri Tekan turibdi. turadi, Buni ko'rsatib qo'ying hammasini. Hammasi tekan turgan aka. Xudo xohlasa, hali tog' nimoliga bunaqada uydagilar bo'lsa, sham oyog'i cho'zilib qoladi. Mana yerda mana shiviti bor. Kattaligi. Katta. Mana shundan ketaveradi. Xohlasa mana. Akalar, videolarimizni shu yerdan boshlayveramiz. Kanalga obuna Bo'yi bo'lmaganlar bir like yigirma bosib obuna tugmasini 6 bosib. ekan, 1.25 ga beraveramiz. 1.26 mana turishini Shved. qarang. Shved. Yemni shuni bosaveradigan joyi. Xudo xohlasa, Oq tumshuq qaranglar. hop, qarang. Mol ko'p. Aha. Obunachilar kutib qolmasin. Aha. Kimdir qanday, ya'ni kimdir kutaveradi, kimdir tezroq bo'lsa deb o'tkazmasin-da. Tas toza aytamiz, yengil yengil. Mana unga Aka, bo'ladigan bu Qarang, summalar 20 aytaverasiz. million, keyin 500 ming o'tib bering, 1 million o'tib bering demaymiz, qarang. Mana unga 19 millionga telefon qilishadi, chiroyli kamini qilib beradi. 19 millionga o'tib beramiz, a? Telefon qilishadi, sunnat savdosi bor. Endi 19,5 bo'ldi, 500 ming o'tdim demaylik. Bo'ladigan bo'ladigan ish qilib qo'yaylik. Xudo xohlasa kanalimiz yangimiz, obunachilar xudo xohlasa telefon qilganda ishlang bitadi. Bo'ldi. Barakasini bersin aka, 19 millionga ketaveradi mana. 1.25. Biri bo'ylari 1.25 metr. Xo'p. Ikkinchisi. Qarang, ikkinchisi. Qo'ying, chap qo'ying, ha, shu yerda Buniga bashti bir xil shekilli. Xo'p. Realnisi 1.19. 1.19 a? Aha. 1.19. Buni qancha deymiz aka? Xo'p. Mana shu uchtasini aytaymi yadir? Uchtasini bo'ldi, bo'ldi. Mana, qarang. 1.19. Uchtasini bitta qo'yib yuboramiz. 1.19. Bunisi bor yana. Qora holatlariga ham alohida e'tibor beraverasizlar. Bu yeb turibdi, mana yeb. Xo'p, mana. Nazarbek ko'rsatib qo'yasiz mana 1.18 kelyapti. 1.18, 1.19, pash bir xil hammasi. 1.18 dan olishaveradi uchala. Uchalasini 1.18 dan beraveramiz. Xudo xohlasa haligi qarang, pashti bir xil. Aha. 11 10 santim emas, bir 7 santim unaqa emas. 500 mingga 1 million emas. 19 18 emas. Xo'p. 17 million 800 dan berishyapti, telefon qilishimiz. 17 million 800 dan beraveramiz. Uchalasi bir joyga 17 million 800 dan kami bor, chiroyli Kami qilib. bor. 50 ming o'tib beraman, telefon qilsa 100 ming o'tib beraman. Chiroyli kamini qilib beraman. Tanlab olsa o'sha narxga yetkazib beramiz. Bittasini olsa, endi kimdir sharoiti bittaga, kimdirniki 5 taga, kimdirniki 100 taga yetadi. To'g'ri. Bitta yetadiganlarga 17 million 800 ga vodiy bo'ylab dastlabki ichida. Tanlab olishga 17 million 800 dan beraveradi. Bir joyga bo'lsa, chiroyli 100 ming ellik emas, chiroyli kamini qilib beraman. Barakasini berasan akalar, 17 million 800 dan ketaveradi. Akalar, videolarimizni davom ettiramiz. Bu yerga narigi og'ilda mollarimizni olib kelib baylab oldik akalar. Adaqlarni az ko'rdingiz zotlar egasi Aha. nimani baqab mana ular pari. Hop, eng kichkinasi mana qarang. Mana bunga pari qolgan mana. Mana shu ikkita kichkinarog'i bor. Mana ikkita, narigiga qo'shimcha bu ikkitasini ham qo'shaveramiz aka. Qo'shilaveradi. Ammo narx monosini qimmatroq. Aha. Просто obunachilarni shu bitta narx ketaveradi. Bo'yini o'lchab qo'yamiz. Mana qarang. Orqa o'shlarni ko'rsatib, shvedligi yaxshi mol. Hop, bo'yi Oyoq qo'llari 19 tushyapti uni. 1.19. Ha, biri o'sha 18 dan. Pashti bir xil ekan, O'sha aka, bir- lekin mana buni qarang, e'tibor narsa ekan, mana qarang, go'zal. O'zi kamerada ham o'zi ko'rinib turibdi akalar. O'shanga Mana qarang. haligi bu chicha qimmatroq edi demaylik. Shu mana qarang. 1 2 3 4 5 tasini olsa, To'g'ri. o'sha 17 Beshta. million 800 mingdan bo'ldimi? Aha. Tanlab olishga ketaveradi, bir joyga mana gapiraman. 17 million 600 ming so'mdan berishadi. Barakasini berasan akalar. Bir joyga olsalar 17 million 600 dan ketaveradi. Kami ham bor. Kami ham bor, 100 ming 50 ming emas. Chiroyli qilib sunnatiga beramiz. o'tib ham berishadi. Ammo Qarang. ko'p o'tib berilmaymiz. Aha. Ochiq aytish kerak. Men 20 million qilib 1 million o'tib beraman, 1,5 o'tib beraman. Просто yaqin qilib aytyapmiz. O'tib bermaymiz, sunnatiga chiroyli o'tib beramiz. Ozgina foyda qilsa bo'ldi Ha, akalar. U bizga- maqsad sotish, u Bizga ham tirikchilik. ushlab turish, u 100 ming, 1 million, 2 million foyda qilsa keyin sotaman deyish kerak. Ozgina foyda qilsa 1.15 dan ikkalasi ketaveradi. 1.14, 1.15. Tamam, qarang, endi meni gavdam katta bo'lishi mumkin. Valloh men ko'raman. Alloh. Xudo xohlasa yeyishga badallari o'tadi mana. U shu darajaga kelguncha endi yemasa u bu holatga kelmaydi aka. Yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa bir hafta Bir hafta garantiyasini beramiz. Dastlabki qayergacha qilamiz aka? Dastlabkani qarang, aytilgan narxi Toshkent, Samarqandga yetkazib beraman. Aha. Bitta emas, to'rttadan yuqori olsa. To'rttadan olsa, To'rttadan olsa yuqori. 12 ta 12 yetkazib beraman, faqat kelishilgan holatda. Samarqandgacha bizni bo'yimda. Aha. To'rtta olsa, u yog'ini endi kelishiladi. Kelishilgan. Bitta ikkitasi, qarang. Tashda bir xil uzoqdan qarasa ham. Ha, uzoqdan ko'rish bilinib turibdi aka. Puli yengilroq, bizga ham yengilga yengil sotamiz. Hop, bulargami 17 million 800 dan chiqdim bular. Aha. Bularga 1 milliondan kam. 7 million 600 dan dedingiz. Ha, bo'ldi 17 million 600 danmi? Bo'ldi, bunga 17 16 million 800 dan berishadi. Tanlab olishga bir joyga bo'lsa kamini qilib beradi. 1 million, pashti 1 million tushib yubordingiz. 800 ming tushdim, qarang. Aha. Tanlab olishga shu 16 million 800 dan. Bir joyga bo'lsa sunnatiga chincha o'tib beraman. Shu 1 milliondan kam 16 million 600 dan berishadi. Ne gap yo'q akalar. Shu joycha ko'rdingiz, bittadan like bosmasangiz bo'lmaydi. Bu gaplar lekin kommentariyada oluvchilar qoldiradigan gaplar bo'lyapti akalar. Xudo xohlasa- Videoni boshida ko'rgan videolarimizda aka, mollarimiz bag'dan qo'yamiz hozir. Narxlarni aytib, a? Hop, qarang, molni aytib ketaylik. Buni ham aytib qo'yaylik. To'g'risi, mazasi qochdi. Aha. Tuzaldi. Yeyishlariga bir hafta garantiya beramiz. Shalaqdan chiqdi, xotirjam. Endi bu nima bo'ladi? Foydasiga foyda qilsa birovga mana demaymiz. Ziyon qilsa ham qiladi. Mana o'zi 16 million ustidan mol olgan. Aha. Endi keragicha ozdi, ketib qolmadi, yaxshi bo'lib qoldi hozir. Ha, Tuzalgan Tuzaldi. holatda aka. Endi 16 million oshiq olganmiz, 16 million demaymiz. Mana bo'yini ko'rsatib qo'yaman. 21. 1.21. Ha. Yeyishiga bir haftaga beramiz. Aha. Kasal kusaylagan bir haftaga beraveramiz. Aka, u kasal emas, kasaldan tuzalib chiqdi. Chiqdi, xotirjam baq. Yeb turgan variant. Buni bunday kichkina buzov pulga beraman. 14 million 500 mingga beraman, telefon qilsa ozgina o'tib ham beraman. Gap yo'q, 14 million 500 ga ketaveradi, 14,5 million. Mana deydi. Mana akalar, videoni boshida ko'rgan videolarni buqalarimizni mana. Qarang, endi bu yog'i kimdir zotish qiladi. Aha. Kimdir narigilar olsangiz Travisga 600 kilo, 700 kilo, kam 500 kilo bo'ladi-da. Aha. Ya men tonna olib boqaman deganlarga tavsiya qilaveradi, xudo xohlasa. Aha. Hop. To'g'ri bosh. Buni Smetan Aha. bir firmani moli. Bitta firmadan olingan. Mana uchalasiga yashil kasalligi ham emlama qilingan. Uchala qora. Ucha qoraga. Aha. O'shanga haligi garantiyasi bor bularni ham. Firmadan Garantiyasini berishadi. Aytib turibdi, firmada yursamdan oladi-yu. Xudo xohlasa bo'yini o'lchab qo'yaylik bitta. Bo'ylarini bitta o'lchab qo'ysak. Bo'yini ko'rsatib qo'ying. Real nimadan ko'rsatib qo'ying haligi 1.21, 1.20 ga berilaveradi. 1.20 ga beraveramiz. Uchalasi mana shu baland. Uchalasi o'zi mana bilinib turibdi-yu, aka, turishini qarang. Qarang. Mana o'lchab qo'yaylik. Mana baland ekan bir o'rtadagisi. Mana 1.20 oshiq mol. Bu 1.19 tushyapti. Bu 19. Qarang, bu Qo'yig'i suyug'iga 1.20 ga olishaveradi. 1.20 ga olishaveradi. Qo'yig'i suyug'i. Bir joyga qarang. Mana uni ochiq aytish kerakda, kichkinasini ham 20 milliondan olishga sotishyapti. O'zi kanallarda ko'rishyapti, bozorga ham Boshqa chiqishyapti akalar. Bozorga chiqishsin, kanallarda ko'rishsin, mikka Bundan ketaveradi qarang. Telefon qilishsin, tanlab olishga men 20 milliondan bir joyga o'tib beraman chiroyli qilib. Gap yo'q ekan. Endi kimdir sharoit bittaga, kimdirniki uchtaga, aytdim, aytdi boshida. Endi bunisi Xudo xolasa mana qarang. Tushungan tushunadi. Oyoqlarini ko'rsatdim. Stakan tuyoq. Baquvvat, hop mana oqshoq kuydirilmagan. Mana oq kiprik, oq tumshuq. Endi haligi O'zi obunachilarimiz o'zi ha, o'sha biladigan bilaveradi haligi. Bilinadi o'zi. Ha, mana bo'ylari qarang. 1.21, 1.20 ga olishaveradi buni. Buni ham 1.20 Ha, ga olishaveradi. Endi buni zoti bo'lak. Bizga ham balandroq keldi. Mana unga kichkinasini o'zi 1 metrlisini realni bozorda ko'rayotgan bo'lsangiz 20 million, 22 million sotyapti, to'g'rimi? Shunaqa. Endi amma shoxi kuydirilgan. Demak, biz ham ichidamizda, bozor ichida ham YouTube'da ham olamiz, ham bozorga ham chiqamizda. Mana unga 28, 26 yo'q narsa. 25 ham emas. Mana unga mana 24 million 500 mingga chiroyli kam ko'sini qilib beramiz. Xo'p, dastlabki shu 24 ham Samarqandga yetkazib beraman. Bo'laveradimi? Bo'laveradi aka. Barakasini bersin. Yana bitta obunachilarimiz qarang. 20 millioni 24 yarimmi? Bunisini buni shunday chetsan 21 yarim bo'ladimi? 21 dan bo'ladi. 21 dan bo'ladi. 21 million 100 qanchadan bo'ladi? 21 ham emas. Agar to'rttasini olashaman desa 20 million 500 mingdan beraman, telefon qilsa ozgina o'tmam beradi. Barakasini bersa akalar, mana qarang. Shu joygacha like bosmasangiz bo'lmaydi. Qo'yib Like o'zi yetishmasa like. Sizlar uchun xudo xolasa yana kelyapti, ertaga xudo xolasa yangisi keladi 15 ta 20 ta telefon qilaverasizlar. Xudo Akalar ertaga ham videolarimizni ko'rib turasizlar, ertaga ham chiqaramiz akamiz. Xudo xolasa narxni o'ta ham suv tekin narxda qo'yib beradilar. Lekin narxlar bugungi narxlar ham o'ta arzon bo'ldi. O'z bozorda ko'rib yuribsiz aka. YouTube'da kamida 500 minggacha aka arzonligi. Hop, qarang. Shuni olib chiqib bozorda endi mana shu 24 ham kam bo'lib chiqardi. Endi balki 23 ga sotarmiz. Bu 20 million kam bo'ldi-ga. Bozorda 21 million sotgan bo'lyapti, qiziqqani kelib bo'lsa. To'ppa to'g'ri aka. O'shasi bor. Balandroq 1 million, 1 milliongacha baland sotdim bozorda. Uydan aytilgan narxdan 1 milliongacha baland sotdim. Albatta. Ammo rozi, xursand bo'lib olib ketdi. Просто avvalo nasib. Uydanmi, mendanmi kelsa, saroyga kelsa ish bitadi. Nimaki serob mol. O'sha kichkina 5 millionlik xunojindan 30 milliongacha novvoslar, xunojinlar bor. Sotuvda bor. Kelishuv. Zakasini ham olaverasiz aka. Zakaz ham olaveradi, xudo xohlasa yaxshilardan. Telefon qilsa, manaqa bir xil terib bersa, terib beraveradi. Gap yo'q akalar. Shu joyga ko'rdingizmi? Bittadan like bosib, obuna tugmalarini bosib turasizlar. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bunday zot ishqibozlari telefon qila olasizlar. Ekranda nomerlar qoldiramiz. Avazbek akamizni mol fermerlarga kelganmiz. Xudo xolasa chiroyli qilib sunnat kamiga o'tib ham berishadi akalar.